Bizani aziz bolajonlarimiz uchun biza ularga экологичный, toza, qo'lga rangi yuqmaydigan и qayta qayta ishlatsa bo'ladigan plastilinlarimizni sotuvga olib kelib qo'yganmiz. Sifati shunaqa yuqori darajada, o'zimni farzandlarim ham mazza qilib ishlatishyapti. Oldingi safar birinchi partiyasi, ishoninglar, shunaqa tez tugadi. O'zinglar ko'rsanglar bo'ladi, mana sifatlari ham, ranglari ham сочный berilgan. Qayta qayta mazza qilib ishlatsanglar bo'ladi и qo'linglarga rangi yuqmaydi, bolalarga umuman beziyon, mazza qilib farzandinglar ishlatadi. Xohlasanglar, buni shunaqa razmerlaridan, xohlasanglar, mana 180 grammligidan, xohlasanglar, shunaqa набор liklaridan xarid qilsanglar bo'ladi. Kichkina bolajonlarimiz uchun shunaqa oltitaliklaridan, 90 grammliklaridan ham xarid qilsanglar bo'ladi. Narxlari juda yam arzon, Mataro firmaniki. Bemalol farzandinglar mazza qilib plastilinda har xil narsalar yasolaydi. И bizada buni soni juda yam kam. Tez xarid qilib, Telegram kanalimizga o'tib, qaysi grammidan qancha kerakligini tez zakaz berib olinglar.